بسم الله الرحمن الرحيم. عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها حدثتها قالت: كنا نخرج مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى مكة فنضمد جباهنا بالسك المطيب عند الإحرام. Oysha onamiz aytyaptilar, Rasululloh bilan Makkaga chiqardikda peshonalarimizga xushbo'y mato bog'lab olardik. Nudom medu degani bog'lardik degani. Ihrom paytida. Bu bilan nima demoqchi? Ya'ni ihromdagi odam xushbo'ylik surishi mumkin emas-ku. Lekin masalan bir matoni boylasa, yoki kiysa, unda xushbo'ylik bo'lsa, zarar qilmaydi deyapti-da. فإذا علقت إحدانا سال على وجهها برمز تيرلسا يوزغا أقيم شار ديام عليك ديام فيراه النبي صلى الله عليه وسلم فلا ينهاها رسول الله انكرار دلا لكن قيتر مسلا ديميك معنى بو ابتداء عن سرش حرام ده الناس دار دبوسا وشان دان هذي شخصا كيين بو حرام مس هذا حديث صحيح برمي يالتزي كينش حديث قال أبو داود رحمه الله حدثنا وبيد الله بن معاذ حدثنا أبي حدثنا شعبة عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه أن عائشة قالت استحيضت امرأة على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله داورده بأيال حيث كرده استخاذة كرده يعني شندا بيرولده بأيالك عصرنا تزراق وقب بشنة كيشتر وقشت يعني جمع سوري قلال جمع سوري ديگن لگه بشنة إين آخر وقت قدب وقيده ده عصرده kirgan vaqtida o'qiydi. Bu bilan ikki namozni hammasi o'zining vaqtida o'qiyapti. Lekin ko'rinishidan jamlaganday bo'lyapti-da. Haligi jamlashni Hanafiy mazhabida shunaqa deb olishgan-ku, jam'u suri deb. Hozir bunda hozir musofirlik uchun emas bu, istihozalik uchun. Jamlamaydi-da, faqat jamlayotganga o'xshab ikki namoz bitta qilib o'qiydi. Hayrat bor-da, chunki har namozga unga tahorat yoki g'usl qilishlikka. Va ikkalasiga bitta g'usl qilar ekan. Shom bilan xuftonni ham shunaqa tezlatib o'qiydi. Shomni kechiktiradi oxirgi vaqtigacha. Xuftonni kirgan vaqtda o'qiydi. Mana bu dalilki, shomni vaqti xuftonga ulanib ketishligiga. Masalan, ba'zilar aytgan shomni vaqti shu 3 rakat namoz o'qsa bo'ladigan vaqt degan. Chunki qazo bo'la shom degan. Unaqa emas, shomni vaqti xuftongacha davom etadi. To'g'ri, afzal vaqti shomni shu kirgan zahoti o'qishlik. Ularga ham bitta g'usl qiladi. Bomdod namoziga bitta g'usl qiladi. Nima uchun? Chunki bomdod boshqa namozga ulanmaydi-da. Peshinga ulanmaydi masalan, yoki xuftonga ham ulanmaydi. Mana bu ham dalil bomdod xuftonga ulanmasligiga. Bomdod bilan xuftonning o'rtasida fosla bor. Fosla ya'ni kechani o'sha yarimidan o'tgandan keyin xuftonning vaqti chiqadi rojib qavli. Shunda Abdurrahmonga aytdim. Ali nabiy sollallohu alayhi vasallam Rasulullohdan bu hadisni ham deb faqala la uhaddisuka ila ayni nafsim shay. Senga nima aytsam, bu hadisni Rasulullohdan aytaman, o'zimdan aytaman dedi. Buni shayxni kecha aytgandik. Istihoza ayol ya'ni har namozga husul qilish kerakmi? Ixtilofli masala. Mana bu ehtiyoj jihatdan 3 ta namozga husul qilish kerak. Ehtiyoj jihatdan 3 ta namozga husul qiladi. Hada hadisun sahih. 1603 hadis. Qala Abu Davud rahimahullah haddathana Musaddad haddathana Yahya an Jabir ibn Subh sami'tu Khilas al-Hajari qala sami'tu Aisha taqulu كنت أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم نبيت في الشعار الواحد وأنا حائض طامس. أيشون عم زيت يبتلر. من ورسول الله بر يابن شغدا ياتردك. شعار دكان بر كيلين كيم دديجو. يابن شغ ما مسك كيل يبتدا هوز بيرد. من حيز كورجان بولردم. طامس دكان لقي حيز كورجان خالد ديم على كه حيز آخر دكان خالد. حيز مثلا دائم كيب تراد دكان ماسو. kelardi to'xtaydi kelardi to'xtaydi o'sha kelayotgan bo'lsa ham hatto ketyaptida tomiz degan agar o'sha mendan bir narsa tegib qolsa o'sha joylarinigina yuvib qo'yardilar boshqa joyga o'tmasdilar keyin o'shanda namoz o'qiyverardilar agar kiyimlariga tegib qolsa kiyimlaridan ham o'sha tegan joyini yuvardilar undan boshqa joyga o'tmasdilar birinchisi badangada ikkinchisi kiyimiga tegib qolsa ham keyin o'shanda namoz o'qiyverardilar deyapti hada hadisun sahih endi oldingi zamonlarda bu ayollar soqolni degan narsalar bo'lmaganda shuning uchun tegib qolaveradi deyaptida 1604 hadis qala abu davud rahimahulloh haddasana nasr ibn ali haddasana abdulloh ibn davud an umar ibn suvayd an aishata binti talhata an aishata radhiyallohu anha qalat kunna naghtasilu wa alayna ad-dimadu wa nahnu ma'a rasulillahi sallallohu alayhi wasallam muhillatin va muhrimatin biz g'usl qilardik dimod bilan. Dimod yuqorida aytdik-ku, xushbo'y bog'langan matolar bilan. Rasululloh sallam zamonida ihromda ham va ihromdan boshqa paytda ham deyapti, qilaveradik deyapti. Hada hadisun sahih.
1605 حديث قال أبو داود رحمه الله حدثنا وهب بن بقية عن خالد عن أفلح عن القاسم عن عائشة رضي الله عنها قالت أحرمت من التنعيم بعمرة فدخلت فقضيت عمرتي. Ошон ҳам зетларки танъимдан умрага иҳром боғладим. Танъимдан боғлаганликларининг сабаби бу ҳажда бўлганлар-у. Ҳаждаги одам Макка дегани умра қилмоқчи бўлса хилга чиқади иҳром боғлаш учун. Бу хилда энг яқин жойи танъим бўлган. Шунинг учун танъим деган жойга чиқиб умрага иҳром боғладим дедилар. Ҳаждан кейин бўлганда бу. Шунда фадахалту фақадайту умрати кейин кириб умрамни бажардим. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam meni Abdoh degan joyda forig' bo'lganimcha kutib turdilar. Rasululloh haj tugatib ketyaptilar-da. Rasulullohga keyin ketishlikka buyruq berdilar. Xolat va ata Rasululloh sollallohu alayhi vasallam albayta fatofa bihi thumma kharaja. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam baytga kelib tavof qilib keyin chiqib ketdilar deyapti. Tavoful bido bo'lganda bu. Haddasana Muhammad ibn Bashar, haddasana Abu Bakr ya'ni al-Hanafi akhbarana aflahu an al-Qasim an Aisha qalat kharajtu ma'ahu تعني مع النبي صلى الله عليه وسلم في النفر الاخر اخرغا گروخ билан чиқдим деяпти-да фаназалал мухассаба мухассаб деган жойга тушдилар деп. Вала Абу Дауд вала мезкур ибн Башар қиссата баъсиха ила танъим. Ибн Башар риваятида Ойша намизда алиги танъимга жўнатилганлик қиссасини зикр қилмаган экан. Асли бор, саҳиҳата келган. Ҳолат сумажитуҳу би саҳарин. Расулллоҳ таолига саҳар вақти етиб бордим деп. Ойша намиз فأذن في أصحابه بالرحيل أصحاب لرجع كيتش كي إلهم بيدل فارتاح على فمر بالبيت قبل صلاة الصبح يقول كيتش تلرد بمونة نماز عندن بيت طال دم وتلر فطاف به بيت طاف كل در تشتم بيت لر كين ما دينا يقرأ يولا طاف بدا نقبل يعني هذا حديث صحيح برمين ألتيز ألتنش حديث قال أبو داود رحمه الله حدثنا محمد بن كثير رحمة الله أنبأنا سفيان أخبرنا ابن جريج عن سليمان بن موسى عن الزهري عن أروة عن عائشة قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيما امرأة نكحت بغير إذن مواليها فنكاحها باطل فنكاحها باطل فنكاحها باطل وش مهتا يتلر حيثي كي أيال والي لرنين إذن سيز نكاح لنسى نكاح باطل درد لر وش مهتا نكاح باطل درد لر فإن دخل بها اگر إن دشنا قلب حالك أيال كي دخول خبقه يغن بسا يلم وغن أبخش بيتا ديدي وغن shuna qilib erkaklar iznisiz, valilar iznisiz olib qochib ketgan, uylanmaganda endi duxul qilib qo'ygan bo'lsa, qo'shilib qo'ygan bo'lsa, ayolga mahrini beradi. Buni zino deyilmaydi. Shubha borda chunki. Al-hudud tudro bi shubha dedik-ku. Shubha bor, shuning uchun buni zino deyilmaydi. Valilar rozi qilinadi endi. Bo'ldi, bo'lgan ish bo'pti, endi rozi bo'ldi yani. Valilar rozi qilinadi. Shuncha aytayaptiki, unga mahr beradi, unga tegingan evaziga. Bimasoba minha, unga tegingan evaziga. Va in tashajaru, agar talashsa, ya'ni ayol valiyim emas deydi, erkaklarni valiyim deydi, valiyman deydi. Shunaqa qilib talashsa, sulton vali yo'qning valisidir. As-sultonu valiyyu man la valiyala. Xuddi shuningdek, agar ayolning valilari kofir bo'lsa ham, ayolning valilari kofir bo'lsa ham, aslida ko'chadi. Ota bo'lmasa, boboga, amakiga, bo'lmasam akaga, ukaga, bo'lmasam tog'aga ko'chaveradi. Bu tartibida ixtilof bor, qaysi birinchi, qaysi keyin. Lekin bo'lgan erkak tomonidan bo'lgan valilar birinchi o'rinda, ayol tomonidan bo'lgan, onasi tomonidan bo'lgan erkaklar ikkinchi o'rinda turadi. Bir ustroqda, ha? Bir qiz namoz o'qib ekan. Otasi endi nima ekan-da? Ular chaqib namoz o'qiyapti. Dam bir akasi namoz o'qiydi ekan. O'qiyapti ekan namoz. Va bitta bir akasi o'qiydi ekan. Shu valini ko'rsa bo'ladi. Bo'ladi. O'sha qizini bermaydi ekan-da. Ikkinchi qilib birovga bermaydi. Namoz o'qiydi. Birisi bermas, unga qarab o'tirilmaydi. Bu yerda vay yaj'alalloh lil kafirin aliy sabila dedi-ku. Hech qachon kofir uchun musulmonning ustoq hukmronlikka yo'li yo'q. Odamki qiz namoz o'qisa, musulmon bo'ladi. U erkaklar namoz o'qimasa, u bilan valilik sobit bo'lmaydi. Hop. Sultonu valiyuman la valiyah degani ana shu, demak, vali haqiqatda bo'lmasa ham yoki bo'lmasa ham vali bo'lgan taqdirda ham kofir bo'lsa ham sulton valisi bo'ladi. Shuning uchun ham Najoshiy Ummu Habiba onamiz nikohlab yubordi-yu Rasulullohga. Otasi bor edi u Abu Sufyon tirik edi. Lekin kofir edi. Sulton Ali bo'ldi-da unga yani. Qanday hadisim sahih. Endi sulton ham bo'lmasa nima qiladi? Qozi bo'ladi. Qozi ham bo'lmasa nima qiladi? Qozi ham bo'lmasa ayol kishi o'zini valiyligini bittaga topshiradi. Bu joiz. Sahih Buxoriyda kelgan Abdurrahmon Nawf hadisi. Jad imratun li Abdurrahmon Nawf faqala wakkaltu amri ilayk. Bir ayol Abdurrahmon Nawf oldiga kelib, senga ishimni valiyligimni topshirdi, makkaligimni.
Şimdi Abdurrahman'a acaltani ileyye dedi. Acaltani ileyye menge vakilliğini tavşırdın mı dedi. Ha, şu valiliğini tavşırdın mı? Valiyin yok mu? Ha, hadi gende hatta zavaştı. Uylendim bu mesela uzun zengi dedi. Yani bunda Bukhari için bab acaretken babul valiyi vali adam o'zi xotib bo'lishligi joiz degan. Babul xotib hol vali degan. Shunga o'xshagan bob ajratgan, xotib odam, ya'ni sovchi odam o'zi vali bo'lishi joiz, vali odam o'zi sovchi bo'lishi joiz. Ya'ni o'zi uni o'zini nikohlab oladi. Domla shart emas. Ikkita guvoh turadi. Nikohlovchi ham o'zi, ijob qiluvchi ham o'zi, qabul qiluvchi ham o'zi. Ijob qiluvchi ham o'zi, qabul qiluvchi ham o'zi. Shuna qilib nikohlab olaveradi. Fa sultonu vali yum la valiya. Hada hadisun sahih. 1607 حديث قال أبو داود رحمه الله حدثنا أحمد بن يونس أنبأنا عبد الرحمن يعني ابن أبي زناد عن هشام بن عروة عن أبيه قال قالت عائشة يا ابن أختي عائشة يا ابن جيانية عروة كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يفضل بعضنا على بعض في القسم من مكسه عندنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بعض أيالارنا بعضاً تقسم ده أفضل قمستلر بزي كده ترغن ده يعني هم يتين تقسم قلاتلر مخشي ده وكان قال يوم الا وهو يطوف علينا جميعا قيسي كن بولسا hamma ayollariga bir aylanib chiqardilar ya'ni haliga shunchaki xolahvol so'rab chiqardilar-da hamma ayollaridan fayadnu min kulli imro hamma ayollarini yaqiniga kelib unga teginmasdan ya'ni xolahvolni so'rab chiqardilar ya'ni da teginmasdan teginmasdan da maqsad jimodan kinoya nima dalil chiqardiki kunduzi ham boshqa ayolining kunida boshqa ayoliga teginmaydi kunduzi ham hatto yabluga ila lati huwa yawmuha alik o'zini kuni bo'lgan ayollarga borardilar-da o'shanikida tunardilar o'zini kuni bo'lgan ayollarga borib o'shanikida tunardilar va laqad qala saudatu bintu zam'a hina asannat sauda bintu zam'a yosh kattarib qolgan paytda aytdiki asannat degan va fariqat qo'rqdiki savdo onamiz payg'ambarimiz undan ajralib ketishligini ya'ni rasulullohga hojatlar bo'lmaganda endi bunda bir insonlar aytishi mumkin nima endi hojat bo'lmasa javob beraveraman endi gohida inson ayoliga ko'ngli qolib ketsa hojati bo'lmasa u yashashligida u ayolga ham zulm qiladida u baribir u ayol bilan masalan ko'ngli xushlik qilolmaydi ko'ngli yo'q o'shanaqa holatda keyin unga ham zulm qilib nima qiladi shuning uchun uni ham o'zini tengi bo'lishi mumkin uni ham o'zi munosib odami bo'lishi mumkin javobini beraveradi agar shunaqa yasholmasa ya'ni shuning uchun rasululloh alayhi vasallam ajralmoqchi bo'lganlarida savdonamiz qo'rqqanlar aytganki rasululloh men mayli kunimni oyshaga beraman mayli kunimni oyshaga beraman deganda rasululloh shuni qabul qilganlar qolat naqulu fi zalika ana shunda alloh taolo keyin oyat tushirdi shu va kishiga o'xshaganlarda qola va in imroatun xofat min ba'liha nushuzan oyat agar biror xotin eridan eri unga yuz o'girishligini qo'rqsa eri unga itoat qilmayotganligini nushuz degani itoat qilmayotganligi degani ya'ni unga bo'yin tovlayotgan yoqtirmayotganligini ko'rsa falajuna halihima yusliha baynahuma sulha dedi o'talarda sulh qilsalar gunoh yo'q deydi ayi sulh yani hada hadisun hasan 1608 hadis endi bir hozir mana shuni avvallar ba'zilar aytadi masalan uylanmoqchi bo'lganda ba'zilar xotinga shart qo'yib uylanadi mayli deydi senga uylanaman faqat yashamayman faqat ta'minlab turaman har zamonda kelib turaman deydi shuni dalil qilishadi lekin bu bunga dalil bo'lmaydi chunki bu yerda hozir va in imratun xofat min ba'liha deyapti ayol eri shunaqa qilishdan qo'rqsa sulh qilsin deyapti a u begona erkak kelib olib shunaqa shart bilan uylansin degani yo'q unaqa shart botil bo'ladi kelib uylab ketaman desa nafaqamni o'zim olib spesiyalizatsiya qilibsalar shunday moda olib ketdida nafaqa o'ziga xotinni boy xotinlar turki nimaga mayli xotini voz kechib nikohlanaveradi lekin nikohdan keyin talab qilsa haqqi bor u shart shart deyilmaydi botil shart hozir ba'zilar chiqib qoladida keyin shunaqa deydida men shunaqa shart bilan uylangan deb endi chidamayapti deb haligi gapirib yuradi talog'ini beraman deb chidamaydida u birinchidan shart bilan uylanishi mumkin emas degan alloh kitobiga to'g'ri kelmadimi u shartlar botil bo'ladi u qachon jazat berilyapti xotin bo'lib turgan paytida voz kechsa oldindan voz kechib nikohlanadi degani yo'q 1608 hadis qala abu davud rahimahulloh haddasani ahmad ibn hanbal haddasani abdurahmon ibn mahdiy haddasani معاوية ابن صالح عن عبد الله بن أبي قيس قال سمعت عائشة رضي الله عنها تقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتحفز من شعبان ما لا يتحفز من غيره رسول الله صلى الله عليه وسلم شعبان دا نهاية احتياط بولادلر بشقوي دا احتياط بولادلر چلیک يعني نمازك احتياط بولاد رمضان كرف قليبتم يوم ودب تكشير بولادلر دا شعبان دا شنگه احتياط بولادلر
Fumiyasumu lirüyeti Ramazan, keyin Ramazonni ko'rganligi uchun roza tutardilar. Agar ukishiga havo bo'lib qolsa, oyni 30 kun qilib olib, keyin roza tutardilar. Agar havo bo'lib qolsa, oyni 30 kun qilib olib, keyin roza tutardilar. Hada hadisun hasanan ala sharti muslim. 1609 hadis. Qala Abu Davud rahimahulloh, haddasana Abu Solih al-Antoki, Mahbub ibn Musa. أمانا أبو إسحاق يعني الفزاري عن هشام بن عروة عن أبيه عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله عنها أنها كانت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر رسول الله بلان سفر ديت لر عشان عمز عشان عمز يتبت لركي فسابقته رسول الله بلان مسابق خل مسافر ده شابت لر يعني فسابقته على رجلي شبيو ده رسول الله تن شاب وزب كتم شابش مسابق عزب ونشكن ده يعني keyin falamma hamaltul lahma badanimga go'sht yiqqanimdan keyin yani haligi yoshlar sal o'tgandan keyin oshonamiz sabaqtuhu yana rasululloh bilan musobaqa qildim keyin mendan o'tib ketib qoldilar demak rasululloh ham bunda hozir nima bo'lgan deb baribir shu 50 dan oshgan bo'lganlar 50 dan oshgan bo'lganlar 60 ga borgan bo'lganlar oshonamiz bu keyin go'sht yig'im deganida ham 17 yosh 16 yosh bo'lgan bo'lganmiz 17 yosh 16 yosh bo'lgan o'shanda ham rasululloh ham o'tib ketdilar rasululloh 50 yoshlik holatda Oysha onamizdan o'tib ketdilar. Faqol aytdilarki, hadihi bitilka sabaqa. Bu haligi musobaqa bilan birga bir bo'ldi deganlar. Hozir bir-bir bilan haligi birga bir bo'ldi deganlar. Hop, endi mana bu bildiradiki, haligi oyat umum emas. Ya'ni haligi Alloh taolo oyatda aytgan va ibadur rahmanillazin yamshuna alal ardi hauna. Alloh bandalar yer yuzida xotirjam yuradi, yugurib, chopqillab yurmaydi degan u ya'ni. Og'ir bosqinlik bilan yuradi degan. Bu deganligi mana bunaqa narsalarda ham og'ir bosqinlik bilan yuradi degani emasda bu ya'ni. U o'zini ya'ni Allohga bandalik boshqa, u xotin bilan muomala u boshqada u. Shuning uchun ham hali Abu Dardo bilan Umm Dardo qissasida kelgan u. Abu Dardoni xotinidan kelib so'ragan. Umar roziyallohu anhu deyshadi. Qanday ering yaxshimi degan Abu Dardo degan. Ni'mal abdu li robbihi degan. Qanday ham yaxshi banda robbisi uchun degan. Umar maqtab, ha mashallah yaxshi banda ekan, ketvorgan, keyin yonida turgan Salmon al-Farisi aytganki, tushunmadingiz buni gapini degan. Salmon al-Farisi yoki boshqa bir sahobiy. Nima deyapti? Ne'mal abdi robbi deyapti. Yaxshi deb desa, ha ne'mal abdi robbi deyapti, lekin laysa zavjati degan. Alaykum assalom. U robbisiga yaxshi deyapti, xotiniga emas degan. A keyin kelib haqiqatdan so'rasa, u mudarda aytganki, shu yaxshi namoz o'qiydi, tinmay roza tutadi. Uma qaramaydi bizga degan. Uma qaramaydi bizga. ya'ni ko'rimsiz bo'lib yuraveradi degan. Ya'ni kiyimlar nima qilib, shu zohid bo'lganda kishi ya'ni. Ha shundan keyin haligi Umar chaqirib nasihat qilganda Abu Dardoga. Aytmoqchi bo'lganim, bu yerda ham ya'ni shunaqada. U Alloh taolaning yerida xotirjam yuradi degani bu haligi er-xotin muomalasiga teskari kelmaydi bu ya'ni. 1610 hadis. Qala Abu Davud rahimahulloh حدثنا محمد بن المثنى اخبرنا محمد بن خالد بن عثمه اخبرنا عبد الله بن المنيب يعني المدني قال اخبرني هشام بن عروه عن عروه عن عائشه رضي الله عنها ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يكون لمسلم ان يهجر مسلما فوق ثلاثه واذا لقيه سلم عليه ثلاث مرار كل ذلك لا يرد عليه فقد باء باسمه مسلمانga najoizki musulmonni 3 kundan oshiq haj qilishi agar unga yo'liqsa 3 marta salom bersa hammasida unga alik olmasa gunohiga mubtalo bo'ladi u. Ya'ni haligalik o'metgan odamga bo'ladi gunoh degan. Roja'a bi zambi deganda ba'a bi ismi degan. Unga qaytardi gunoh. Hada hadisun hasanun. 1611 hadis. Qol Imom Tirmiziy rahimahulloh haddasana Muhammad ibn Musanna akhbarana Abdul Malik ibn Amr ibn al-Aqadi an ibn Abi Zayd ibn an al-Harith ibn Abdul Rahman an Abi Salama ta'an Aisha anna an-nabiy sallallohu alayhi wasallam nazara ila al-qamar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oyiga qaradilarda aytdilarki, "Ey Oyisha, Allohdan mana buning yomonligidan panoh tila" dedilar. Mana bu deb oyda aytibdilar. Chunki mana shudur, "Fa inna hada huval ghasiqu idha waqab." Al-ghasiq idha waqab deganda shu nazarda tutgan dedilar. Ya'ni hali yomon shari ghasiqin idha waqab deb kelgan-ku. Ana bu ghasiq degani kechani zulmati degani. Kechani zulmati degani. Waqab degani kirganda degani. Kechani kirib kelgan zulmatini yomonligidan panoh tilayman. Yana hozir oyni Rasululloh o'shanga yuyaptilar. Bu deganligi oy kechqurun chiqadi-yu. Kechqurunni zulmatdan panoh tiladi demoqchilar-da. Chunki har xil falokatlar, har xil shunaqangina zararlar kechasi bo'ladi-da. Shuning uchun kechasini zulmatdan panoh tiladi deganlar. Hada hadisun hasanun sahih.
1612 حديث قال الإمام عبد الرزاق رحمه الله من المعمر عن زهري عن عروة عن عائشة قالت جاءت فاطمة بنت أتبة ابن ربيعة تبايع النبي صلى الله عليه وسلم. فاطمة بنت أتبة أتبة ابن ربيعة خزه مشرك ديوب أتاس شو رسول الله تعالى كيل بيعة برمندب رسول الله عندنا بيعة طالدلر الله كشرك كيلتر ميسان دب عليك آيات تكيانو إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين آياته أما سنة آيات كيلر ده حالك أيال خلين باشي قويد أيال يعني ما كي أيال جن باش خبر آيات لده يتكين كي وعجبا أتزني الحرة دوجن يعني هذه آيات ده بيعة شرط ده كيلر ديو الله كشرك كيلتر ميدو أغلق قميد زنا قميد ده شون ده بأيال باشي نقولك قويد أجواخليتن كيلر مثلا أيال وعجب ديان أيالهم خور أيالهم زنا قلامه ما كي من قبيعة طالبس ديان استفهام منکاری بود یعنی عقلی هم سقدران مگم بودم مشرکه بوده هم خور ایال زنا قلشه نه عقلی که سقدران مگم قندی ایال کشه خور ایال زنا قلده چور لده شروع دوگن چون آز ایال باشنو قلگه قویده دید خورن باشنو قویده دید بو دیمک اولار مشرکه بوده هم من شده حاضر که مسلم هم من دیگر لردن ده بر فتلی را بوگنده شون ده عجب لنم شون چون خورن باشنو قویده رسول الله عجب لندرده رسول الله اندن کرگن بنار ساز يعني على شو درجة فتلة يكأنه كده شو ده فقالت عائشة عشان أمزت لركي أخير رأي أيتها المرة إقرار بلورد إنه مسند زنا قلام زنا قميدهم مش إقرار بلور بيت كده ده الله كان قسم كي بس هم شو نبيات بيرجعن مست يعني شو نيد بيات بيرش بدي يعني شو نيد قلر كي عند جانه مست أو يعني ما حتى مو من ده مش نخلق بيات بيرجعن يعني قالت فنعم إذن ده فبايعها على الآية وشو قال لك آيات سورة البيات بيرد هذا حديث صحيح 1613 حديث قال الإمام الترمذي رحمه الله حدثنا صالح بن عبد الله أخبرنا حماد بن زيد عن أبي لبابة قال قالت عائشة رضي الله عنها كان النبي صلى الله عليه وسلم لا ينام حتى يقرأ بني إسرائيل والزمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بني إسرائيل والزمر سورة لهم أقمستن أخلمستلر ديمت بني إسرائيل المقصد إسراء سورة الله أنتجوب إسراء سورة إسراء سورة والزمر سورة أقمستن أخلم وتشرب ذلك يعني تبارك تأقمستن أخلمستلر ديمك من خير خان جاء سورة أخردلر ديمك يعني ساج دائم کیجن یعنی شونچا وقت سرعت کرد کیجن اخلاق کرد. آسرام خلیفه بوسه بیعت کرد. خلیفه کیجن بیعت بیرونشی که اتفاق لینگ خلیفه بوسه واجب بولاد اتفاق لیم کم بوسه اشتهاد بولاد. ابن برزدان حالی که حسین بخواد حدیث نوخته گیو اختلاف بکترگنده خلیفه گه بیعت بیر میترد. یعنی قاجان کیج کریم الله این جمع مسیب تینگ بیعت بیرم هند. کیجن کچ عبدالملک نورمان تامان گوی تیت کنن کیجن ولی کیجن تامان بیعت بیر وارد. کچ اش تامان گوی تیت کنن کیجن. اگرچه مرجوف دو شنو خصل النت يعني الحديث أخرجه الإمام أحمد رحمه الله فقال حدثنا عفان قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا مروان أبو لبابة من بني أقيل عن عائشة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول رسول الله روزة تتردلر حتى أيتردك كي هيج إفطار قلشنا استميدلر ديردي كي درجة كوب تتردلر دي يعني يأخذ يأخذ إذا إفطار قلو يرور ردلر يعني روزة تتمسن حتى أيتردك كي هيج روزة تتشت استميدلر شكلي كلاس ينقلاز لر يعني ده بدي يعني وكان يقرأ كل ليلة ببني إسرائيل والزمر وهم يقضي خدس حركته إسراء والزمر سورة أخرى لها برمين ألتيز أون تورنج حديث قال عبد الرزاق رحمه الله عن السوري عن منصور عن سالم ابن أبي الجعد عن أبي المليح عن عائشة قالت أتتها نساء من أهل الشام عائشة نامز أولئك شام أهل دان أيال لر كيلد شو دا اتكي عائشة نامز سيزلر لعلكن من الكورة كورة وش جاي النامة شی کوره دیگه جویدن سر شکلیک عیال لر هم ممکن کرید دیگه جویدن یعنی شامیر لرده رومیر لر بگن یر لر انشا روز لنجن یر لر بگن ده عرب یر لر یک خرگن ده هم مم لر باشکل هر دیگه گپ بگن بو هم مم لر ایرکه عیال عرلش هم مم دیگه نماس عیال لرده آبش هم مم عیال لرده مومی هم مم انشا خانگی هم مم لر کرپ چوم لر دیگه آدم لر دامس لر دیگه ده حالا عیال لر هر دیگه ده شنوا شنام زد کن که من رسول الله صلی الله علیه و سلم دن ایش کن من ات کردم قیسی کی عیال کیمنه یودن باشکه جای ده یت سه اوز بنا الله هر تصدیق پردن یرت کن بولاد یکی اوز بنا الله هر تصدیق ش پردنه یکی سیتر نه مشه یرت کن بولاد دید لر اما بو دیمک عیال کیه مثلا بار واله بله که فقط عیال لرده بسینه کیو دب عیال لرده بسینه دیم یارم یانم اچ بود چوم لر می چونوسیم کیم بودن چونلر؟ چونوسیم کیم بودن چونلر؟ اونا خالاته یکیش ممکن مس. خود دشمن دیگه مثلاً کی نبکوره لیکد بیاخد داره که مغزیلر که بارگنده کرپ غرفه سده اون کیم علمش ترپ کی نبکورش دیو؟ چونوسیم ممکن مس.
Çünkü hazır bir niyetimde kendi yamanlıklar var. O şekilde mesela pasıklar, kameralar koyup küzetçiliği. Ama kuz gelin miydiğin derecede hatta ki bir şirketler gibi kameralar koyup bu işi yaptı. Bizden aynı yaseler. Bu yaseler şunun için ayaklandırılırken ayak kişi kimini geçmeydi. Yani yalanmaç bulup. Yerini uyudan başka hiç cayda yalanmaç bulup kimini geçmeydi. وقال الإمام الترمذي رحمه الله حدثنا محمود بن غيلان أخبرنا أبو داود أنبأنا شعبة عن منصور قال سمعت سالم بن أبي الجعد يحدث عن أبي المليح الهزلي أن النساء من أهل حمص حمص أهل دان بر أيولر كيلد أهل شام دان عائشة نامز أولي كرشت هيجت كي عائشة نامز شند سلر أيولر حمام لري كريدين أيولر دان مسلر دلر من رسول الله صلى الله عليه وسلم دان إشكمان اتكلدكلاره قيسي كي أيول yerini uyudan başka cayda kimini geçse elbette uzu bilen Allah ortasındaki perden yırtken buladı. Hada hadisin hasen olur. 1615. hadis. Kala bu Davud rahmetullah. Haddesine Musaddedun akhbarana Yahya, haddesine Şöbaha ve haddesine Osman ibn Abi Şeybeta, haddesine Vakiyah ibn Cerrah, an Sufyan cemiyen, an ibn al-Asbahani, an Mücahid ibn Vardan, an Urvet, an Aişete radiyallahu anha, anna mevlen linnabi sallallahu aleyhi ve sellem mâte ve tarake şeyan. Rasulullah da bir mavlaları öldü de bir miras kalır gitti. Mavla kim? Azad kıyken kul diye yani. Ve o mavlanın arkasından birer bala hem onu bir karındaşı hem koma gene. Hiç kimi yok hali ki mavlanın. Şimdi Peygamber Efendimiz dediler ki onun mirasını o şey kar, onun kışlağından bugün bir adam gibi bir var ile dediler. Aslında mavla mirasla alış gerek. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle de aslında. İki om yaptılar da. Onun mirasını bağırıp şu uzun kışlağından bugün bir var ile dediler. همش حديث برمين ألتيزو ونالتنش حديث خالب داود رحمه الله حدثنا محمد بن يحيى بن فارس أخبرنا يعقوب بن إبراهيم بن سعد أخبرنا أبي عن ابن إسحاق حدثني عبد الله بن أبي بكر عن أمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة قالت مات إبراهيم ابن النبي صلى الله عليه وسلم وهو ابن 18 شهرا فلم يصلي عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله دو غلر إبراهيم وفات إتكند 18 أيلي جدا 18 أيلي يعني 2 يارم يوشتا يعني 1 يارم يوش 1 يارم يوش bir yarım yaş. Şimdi Resulullah'ın cenazı okumadılar. Ben şimdi değil o gen, bazı ulamalar bolları ki cenazı okuşu vacip mesleğine. Sünnet deken, müstehab. Resulullah bunu da okuşu farz mesleğine, kursu bir için okuma gendi işken yani. Cenazı okuma gendiler deken. Yaş bolları ki cenazı okul ne dedi? Madem ki yığılıp tokuldu mu, trik tokuldu mu, cenazı okul ne dedi? Yani ulamalar bu hadis manasını etken ki Resulullah'ın cenazı okuma gendikleri, huddeki şahitke cenazı okuma gendik. Yani bunu cennette bir murzi'e bağırdı kendiler o. İmiz turuvchisi bor. Yani bu deganiki to'g'ri shahidga o'xshab jannatga ketdi deganida. Shahidga o'xshab jannatga ketdi degani. Shundan olganlarki, demak Rasululloh hozir bu yerga unga janoza o'qimagani, u jannatda xuddiki shahiddek. Shahidga janoza o'qilmagandek unga ham o'qilmaydi. Bu ixtilofiy masala, albatta o'qilish mumkin emas degan chiqmaydi lekin bundan. O'qilish bor aslida. Faqat ya'ni sunnatmi, vojibmi shunda ixtilof paydo bo'ladi. Hada hadisun hasan. Ibrohim yo'q, Moriya edim. Moriya to'qibdi ya. Misrda muhaqqis bir borgan Moriya o'shandan. 1617-chi hadis. Qala Abu Davud rahimahulloh haddasana Nasr ibn Ali haddasana Abu Ahmad akhbarana Sufyan an Ibn Urwah an abihi. Ana Aisha taqalat kana Safiyatu min Safi. Safiya nomi Safidan edi. Buni shayxni aytgandagi yuqori hadisda. Safi deganligi nima degani? Rasul sallamga xos tanlash haqqi bo'lgan. G'animatdan nimani tanlash haqqi. O'shani Safi deydingiz. Rasulullah o'sha bir g'azotda Safiya onamiz asiga tushganlarda yahudlarga qilingan g'azotda unda kimni tanlaganlar? Ana shu Safiya onamizni tanlaganlar. Xo'p, endi yuqoridagi hadisda Rasululloh o'g'illari Ibrohimga janoza o'qimaganligi bu Madinada sodir bo'lganligi, quyosh tutilgan o'shanda. Quyosh tutilgan. Quyosh tutilgan. Ba'zi ulamolar aytganki, o'shanda quyosh tutilganligida Rasululloh kusuf o'qigan, uzun o'qiganlar u. Uzun o'qiganlar kusufdi. Shunda ba'zilar aytganki, kusuf bilan mashg'ul bo'lib qolib, o'g'illarga janoza o'qimagan degan. Lekin bu gap noto'g'ri, chunki janoza o'qishlik bir katta ish emas-ku, bir yarim daqiqalik ish bu. Bir daqiqalik ish. Kusufni o'qib bo'lib o'qib qo'yaveradi janozani. Shuning uchun u darsda dalil bo'lmaydi yani. 1618-chi hadis. Qala al-Imom at-Tirmiziy rahimahulloh, haddasana Ahmad ibn Ibrohim ad-Dawraqi, akhbarana Isma'il ibn Ibrohim an al-Jurayri عن عبد الله بن شقيق قال قلت لعائشة أي أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كان أحب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم عائشة نامزة سورية تلا رسول الله كا أصحاب لارن إين سيكلي لار خيسي دي ديگند برنس أبو بكر تلا كين كم ديگند عمر تلا كين كم ديگند أبو عبيدة بن الجراح تلا كين كم ديگند سكت خل لار إندم تلا هذا حديث حسن صحيح
1619 حديث قال أبو داود رحمه الله حدثنا يحيى بن خلف حدثنا عبد الأعلى محمد يعني بن إسحاق قال حدثني محمد بن جعفر بن الزبير عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت كنت إذا أردت أن أفرق رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم صدعت الفرقاء فرقاء من يافوخي رسول الله باشلردن ساچلردن فرق açmoqchi bo'lsam yafuqlardan farq ochardim. Farq ochish degani endi soch nima qilib yiriladi-yu. Hozirgi kunda ko'pinchalik hindlar, pokistonliklar shuna qilib yuradi, ikki tomonga sochni yirib yuradi. Bu bor sunnatda ham. Shuna qilib sochda Rasulullohni farq ochmoqchi bo'lsam yafuqlardan boshlab ochardim. Yafuq degani mana u boyani boshida egaligi yumshoq qismi bo'ladi-yu, qotmaydigan qismi. O'shani yafuq deyiladi, kattaga ham ishlatiladi. O'sha yerdan boshlab, ya'ni farq ochardim deyaptilar-da. Va oldini esa nosiyasini ko'zlarini orasiga tushirib qo'yardim deyapti. Ya'ni tepasini demak ikkiga qaratib ochib, oldini peshonasiga tushirib qo'yardim deyapti. Oldini mana o'zimizlarga cholka deydimi? Shunaqada ya'ni oldini shu peshonasiga tushirib qo'yardim deyapti. Hada hadisun hasan. 1620 hadis. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah haddathana Ya'qub qala haddathana Abi an Ibn Ishaq qala haddathani Muhammad ibn Ja'far ibn Zubayr an Urwah ibn Zubayr an Aisha ummi al-mu'minin qalat lamma qasama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sabaya Bani al-Mustaliq. Rasulullah Bani al-Mustaliqda asirlarini taqsimlaganlarida, ya'ni Bani al-Mustaliq qavmidan asirlar tushganda ozod qilinganda. Shunda Juwayriya bint al-Haris Sabit ibn Qays ibn Shammasning nasibasiga tushib qoldi, cho'ri bo'lib yani. Juwayriya bint al-Haris. Yoki o'shani amaksining o'g'liniki tushib qoldi. G'animat bo'lib. Va keyin o'z nafsiga u bilan mukotaba qildi Juwayriya onamiz. Ya'ni o'zini ozod qilaman deganda mukotaba qildi. Va kanat imro'atan hulvatan mulahatan. U kishi chiroylik, yoqimli ayol edi. Mulaha degani yoqimli ayol edi. Kimiki ko'rsa bir nafsini tutib qolardi. Ya'ni kim ko'rsa bir yoqtirardi deganida. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga keldi Juwayriya onamiz. Rasululloh kelmaga keldi desa, kitobatida yordam so'rab keldi Rasulullohdan. Ya'ni nadagi cho'rlikdan tezroq chiqay deb mablag' so'rab keldi Rasulullohdan. Qora aytdiki, "Fa vallohi ma huwa Oysha onamiz aytibdi, Allohga qasam, shuni ko'rgan zahotim hujraning eshigida yomon ko'rdim. Shu bir gapni shun kelgan bo'ldi. Va bildimki, Rasululloh bundan ko'radi hozir men ko'rgan narsani. Chiroyini ko'radi Rasululloh." Endi savol, bunda demak hijob farz bo'lmagan vaqt bo'lganda bu. Yoki hijob farz bo'lgan vaqt bo'lsa ham u kishi hozir cho'ri. Cho'ri hijob bo'lmaydi. Ya'ni niqob. Cho'ri u kishi hozir. Fadaxolat ayro Rasululloh taolaga kirdi Juwayriya deyapti. Haqolat Juwayriya aytdiki ya Rasululloh. Demak musulmonmi? Nimaga cho'ri bo'lyapti unda? Chunki asir olinish paytida nima bo'lgan dem kofir edi. Ana shu zohirda olinadigani shuda ya'ni. Asirga olinayotgan paytda kufr diyorida yuribdimi, kofirami, islomi bilinmaganmi? Shu asir qilib olinadi, keyin musulmon bo'lsa ham u musulmonligi uchun ozod bo'lib ketmaydi. Boshqa yo'llar bilan ozod bo'ladi. Xohlasa hojasi ozod qiladi, xohlasa o'zi mukotaba qiladi. Lekin islomga kirish bilan ozod bo'lib ketib qolmaydi. Kelida aytdiki, "Ya Rasululloh, hop. Qayerga keldik? Ya Rasululloh ana Juwayriya bint al-Haris dedi. Ibn Abi Zirorin sayyidi qavmi, qavmi sayyidining qizi bo'lganda kishi. Menga mana balo yetdi. Sizga maxfiy emas bu. Cho'ri bo'lib qoldim degan ya'ni. Men Sobit ibn Qaysning nasibasiga tushib qoldim. Yoki uning amaksining o'g'li. Unga nafsimda mukotaba qildim. Shuning uchun sizdan yordam so'rab kelyapman kitobatimga dedi. Shunda Rasululloh aytdilar: "Fahallaki min fi khayrin min zalik. Bundan ham yaxshi narsa senga taklif qilsam nima deysan?" dedilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bundan haligi hadisdagi ma'noni ro'yobga chiqarishni istaganlar. Annasu kal ma'adin khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam deganlar. Jahiliyatda yaxshi bir mansabli bir yaxshi odam bo'lganmi? Mana hozirda qavm sayidining qizi. Endi cho'ri bo'lib yurish yaramaydi haqiqatan ayolga. Shuning uchun yana musulmonlarda ham sayidining xotini bo'lib qilishni istaganlar Rasululloh. Holat nima u ya Rasululloh dedi. Aytdilarki, kitobatingni to'layman va senga uylanaman dedilar. Kitobatingni to'layman va senga uylanaman dedilar. Bu Sofiya onamizdan boshqa bu. Sofiya onamizda o'zi kitobat qilmagan. Shunday o'zi Rasulullohni o'zi qilma qolganlarda Sofiyadan dedi-yu uni. Juwayriya bint al-Haris esa kitobatini to'lab, kitobat to'lashligi demak mahr o'lgan. Senga uylanaman dedilar. Qolat na'am ya Rasululloh dedi. Xo'p dedi. Qora qot fa'altu shunday qildim dedilar. Shu bilan nikohlanish. Shu bilan nikohlanish. Tamom, boshqa hech narsa yo'q. Marosim, boshqa
Vali qani desa Rasululloh vali. Chunki otasi kofir. Vali Rasululloh. Hamma qolganlari ular avliyolari asir bo'lyapti o'zi, kofir bo'lganlar. Mahal mana u ozod qilinganligi. Qolat va xorajal xabaru ila nas. Odamlarga shu zohati gap chiqdi. Rasululloh ham Joyra ibn al-Harisga uylandi. Shunda odamlar aytdiki, endi Rasulullohning qudalari bo'ldi bu odamlar, qo'yvoringlar asirlaringni dedi. Hech kim buyurmagandi ularga aslida. Bu Rasulullohning amriga qanday bo'ysungani ular aytmasdan ham. Yoki Rasulullohning o'sha xotirini rioya qilganliklari. Aytayapti-ku, ular endi haliga Joyra onamizni qarindoshlarida haligida. Bu endi qudasi bo'ldi Rasululloh, qo'yvoringlar deyishdi. Qolat faraqat u taqo bitazvijihi iyyaha 100 ahli baytin min bani mustalaq. Rasululloh o'sha Joyra onamizga uylanganliklaridan bani mustalaqdan 100 ta ahli bayt, 100 ta odam emas, 100 ta xonadon. 100 ta xonadon ozod bo'lib ketdi deyapti. Mana bu da Rasululloh hikmatlari uylanishdan maqsadlari. Uylanishdan maqsadlari mana bu. Yo'q, aytadi maslahatul amma muqaddam ala maslahatul xossa deyiladi. Hozir biz masalan o'sha onamizni yoqtirmayapti, boshqa yoqtirmaydi. Lekin bu narsa ketmaydi. Maslahatul amma muqaddam bo'ladi. Shunda oshonamiz aytayaptilar-ki, mana fama a'lamu imro'atan kanat a'zama barakatan ala qawmiha min hadiyatlar. Qavmiga shu barakasi ko'p bo'lgan shu ayoldan da boshqa bir ayolni bilmagandim deyapti. Endi u sabab mana 100 ta oila ozod bo'lib ketdi qullikdan. Hada hadisun hasan. Endi u sahobalarda sharafidan da narsadir. Rasululloh buyurmadi albatta. Mana hozirgi kunda odamlarga Rasululloh amri kelsa sunnatmi mustahabmi deb turadi-da. Shu tariq qilsam shuni deb yani. Sahobalarga hali buyruq bo'lmasdan shunday qilishardi yani. 1621 hadis. Qala Imom Abu Abdullah ibn Majr rahimahulloh, haddasana Abu Bakr ibn Abi Shaybah, haddasana Ubaydulloh an Shayban an al-A'mash an Amr ibn Murrah an Yusuf ibn Mahk an Ubayd ibn Umayr an Aisha qalat qala Rasululloh sallallohu alayhi wasallam: "Inna a'zama an-nasi firyatan la rajulun haja rajulan fa haja al-qabilati bi asriha." Eng katta tuhmati qattiq odam, gunohi katta odam. Bir odamki bir odamni masxaralagan bo'lsa, keyin haligi odam keladi-da, uni qabilasi bilan qo'shib masxaralaveradi. Haddan oshadi-da bu haligi. Ida xosama fajar degandi-yu, munofiq sifatida. Ya'ni borib siz masalan bittani masxaralab qo'ysangiz, u odam keyin sizni keyin urug'aymog'iz bilan masxaralab raddiya qiladi. Ana shu eng katta gunohli inson dedilar. Chunki urug'aymog'iz nimaga o'rtaga tiqadi u? Hozirgi kunda ham shunaqa narsa bor-ku. Bitta odam bir jamoatni ichidan bir ish qilib qo'ysa, butun kelguvchi jamoatga hukm qo'yishadi. Masalan, xavorijlar deydi. Ular deydi, bular deydi. Bu tomonga ham, bu tomondan ham bitta odam bir ish qilib qo'ysa, bu tomonga hammasi bitta qilib hukm qo'yadi. Murjiylar deydi, kofirlar deydi. Ya'ni bu o'sha haddan oshdi bu yani. Bitta odam qilgan hukm bilan nimaga jamoatga hukm qo'yasan? Bu katta gunoh deganlar. Va rajulun indafa min abi. Ikkinchi eng katta gunoh katta inson shuki, otasidan o'zini nafi qilgan, otam emas degan. Va zanna ummuhu degani onasini zoniyaga chiqargan. Shunaqada otam emassan desa bu odam onasiga zoniyasan deganida bu degani. Otasiga qara otam emasman sozlanmasaga. Shuning uchun aytayaptiki shu onasini zoniyaga chiqargan. Zanna ummuhu degan. Hada hadisun sahih. وقد أخرجه البخاري في الأدب المفرد فقال رحمه الله حدثنا قتيبة قال حدثنا جليل عن الأعمش عن عمرو بن مرة عن يوسف بن ماهك عن عبيد بن عمير عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن أعظم الناس جرما إنسان شاعر يهجو القبيلة من أسرها إن جنح كتا دم تشاعر دم كل والقبيلة همسنا بأسرها ديا من أسرها يعني جميعها ديا همس نقش مسحر قلاد ورجل تنفى من أبيه أبرا دم إسا أزن أتسنا أزن نفي قلاد 1622 حديث قال الإمام أحمد رحمه الله حدثني يعقوب قال حدثنا أبي عن ابن إسحاق قال حدثني هشام بن أروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت أتت سلمى مولاة رسول الله صلى الله عليه وسلم أو امرأة أبي رافع مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله مولاة سلمى ديجن أيال أبو رافع نخاطنة دي يعني رسول الله تعالى يكيلدي رسول الله تعالى إذن سراد Abu Rafi'ga qarshi. Abu Rafi unga urganligi uchun. Ya'ni izn bering men bir gapiray, Abu Rafi'ga shikoyat qilay deganda Abu Rafi meni uryapti degan. Uryapti yani. Qolat aytdiki, qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam li Abu Rafi, shunda Rasululloh sallam Abu Rafi'ga aytdilar. Malaka wala hayya Abu Rafi. Nima uni uryapsan Abu Rafi deganlar. Qola Abu Rafi aytganki, tu izini ya Rasululloh, aziyat beraman menga degan. Tili yomon deganda ya'ni. Shunda faqala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytlarki, "Bima azayti hiya Salma, ey Salma sen nima deb aziyat berding eringa?" dedilar. Qolat Salma aytdiki, "Ya Rasululloh, men hech narsa aziyat berganim yo'q unga." Lekin bu namoz o'qitganda tahoratimizni buzib qo'ydi. Shunda men unga Abu Rafi Rasululloh aytgan,
Rasululloh musulmonlarga buyurgan, birlaringdan havo chiqib ketsa tahorat qilsin degan deb nasihat qilganda, haligi eriga endi uyalib ketgan, yoqmaganda turib meni urdi deyapti. Nimashing bor menga? Urganda ya'ni. Qoma fadoroban deyapti. Faja'ala Rasululloh yadhaku, Rasululloh kulardilar, aytadilar: "Ey Abu Rofi, senga bu yaxshilikdan boshqasini bermadik" dedilar. Nima ko'rasan dedilar. Hada hadisun hasan. Ya'ni kelada shunaqa narsa bor-da, ya'ni haqni xotindan qabul qilgisi kelmaydi-da, ya'ni. Begona esa qabul qiladi, xotindan esa qabul qilgisi kelmaydi. 1623 hadis. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, haddasana Ya'qub qala haddasana Abi an ibn Ishaq qala haddasani Salih ibn Kaysan an Zuhri an Ubaydillah ibn Abdullah ibn Utba an Aisha qalat kana akhiru ma ahida Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an qala la yutraku bi jaziratil arab dinan. Rasululloh eng oxiri qilgan ahdi, ya'ni nasihati, jaziratul arabda ikkita din qolmasin deganliklar. Ya'ni musulmondan boshqa hamma qub chiqariladi jaziratul arabdan. Jaziratul arab qayer deganda arab yarim orollariga, bu yog'i anaga Sinodan boshlanadi burchagi. Aylanib dengiz tagidan kiradi. U yog'i Hind atrofidan o'tib, u yog'i ichiga hozirgi kunda Dubaymi, Emoratmi, Yamanmi hammasi kirib ketadi. Hammasi kirib ketadi. Ular keyin u yog'i Shom yerlaridan ham qisman kiradi, u yog'i Iroqning bir burchaklaridan ham kirib, u yog'i o'sha salkam Shom yerlarigacha borib, shu yer bilan yakunlanadi. Hozir xaritada qaraganda yarim orol bor-ku. Ana shu Jaziratul Arab deyiladi. Ana shu yerda hech qachon ikkita din bo'lishi mumkin emas. Hozirchiga haligiga demokratiya deb kirgizib qo'ygan, nasroniy ham yashayveradi, yahudiy ham yashayveradi, mushrik ham yashayveradi. Mumkin emas. Endi hammasini chiqarib olish kerak bo'ladi. Faqat haramdan emas. Haramda batariqa halo. Boshqa yerlardan ham ularni chiqarib olish kerak. Hada hadisun hasan. Chunki o'shalar buzyapti-da ana shu arablar. O'shalar buzyapti. Arablarda shuna qilib dunyoga muhabbatli qilgan boshqa qilgan. Ha? Davlatini bilmadi, nechta davlat ekan. Endi hozirgi kunda davlatlar bu davlat hisoblanmaydi, u vaziy davlatlar ular. Ya'ni u tuzib olishganda o'zlari. Aslida unaqangi davlatlar yo'q edi. 1624 hadis. قال الإمام أحمد رحمه الله حدثنا يعقوب قال حدثنا أبي عن ابن إسحاق قال حدثني يحيى بن عباد ابن عبد الله ابن زبير عن أبيه عباد أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت لما بعث أهل مكة فداء أسراهم أهل مكة أسر لارنا فدية سنجنت كندا يعني بدر دارك أسر ده شو قلت يو شون ده زينب بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو العاص كيف فدية سنجنت كندا مالنا يعني رسول الله خذ لار زينب Eri Abu al-Asam asliga tushib qolgan bo'lganda mushrik bo'lgan eri. Keyin fidyani jo'natgan eriga. Ya'ni unda hali harom bo'lmaganda hariga Badrda mushrik musulmonga uylanishligi mumkin emasligi yoki musulmon mushrikaga uylanishi mumkin emasligi hali unda bayon qilinmagan bo'lgan. Shuning uchun bu Zaynab Rasululloh qizlari o'sha qordagi kofirni xotin bo'lib yuravergan. Endi eri asliga tushib qolgandan keyin mol jo'natyapti aslidan ozod qilishlik uchun. Mana bu islomdagi bir adolatda. Masalan, hozir Rasululloh boshliq o'zlari. O'zining otasi hozir. O'zining otasidan mol to'lab erini ozod qilib olyapti. O'zining otasidan mol to'lab erini ozod qilib olyapti. Shunda endi yana molda ham qarang qanaqa mol jo'natgan. O'sha molga deb o'zining bitta taqinchog'ini jo'natgan ekan. Bu Xadichaniki bo'lgan ekan taqinchoq. Xadicha unga qo'shib Abu al-Asga nikohlangan paytda kirgizib olgan ekan. Bezabda hali Zaynabni. Ha, demak bu hozir Xadicha onamizki, Rasulullohga eng yaqin ayollarining taqinchog'i. Shuni hozir fidya qilib olib kelinyapti. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni ko'rgan zahotlar ko'ngillari yumshadi, qattiq yumshadi ko'ngillari. Ya'ni hali Xadicha onamizni nimasini ko'rdilar-da endi taqinchog'i qizlarining ustiga. Shunda aytlarki, agar xohlasanglar shu asirini ozod qilib olishni ozod qilib olinglar dedilar. Buyurmayapti shunday. Xohlasanglar deyaptilar ya'ni. Va unga o'sha o'zining narsasini qaytarib yuboringlar dedilar qizlaridan keyin. Odamlar shunday qildi deyapti. Faqol na'am ya Rasululloh deydi. Ozod qilib olishida unga o'zining taqinchog'ini qaytarib olishdi deyapti. Keyin bu ozod bo'lib ketgan, mana yo'l pastda hadisda kelyapti mana. Hop. Og'dar hoja Abu Davud, va laysa inda Abi Davud tasih Abi Nusayh bin Sama, fa inda Abi Davud ziyoda kelgan ekan Abu Davudda annabiyim ahoda ala Abi al-As, Abu al-Asga Rasululloh ahd olganlar. Shuning uchun qo'yib yuboryaptilar hozir. Undan va'da olganlar, borib Zaynabni qo'yib yuborasan deganlar. Javob berib yuborasan. Shunda Rasululloh keyin Zayd ibn Xorisani qo'shib jo'natganlar va ansorlardan bir kishini qo'shib jo'natganlar. Aytganlarki, Ya'jaj degan vodiyda turinglar, o'sha yerda sizlarga Zaynab o'tadi oldingizdan qo'shib olib kelasizlar deganlar. Keyin olib kelishganda Zaynab odamimiz. Zaynab odamimiz keyin olib kelishgan.
1625 حديث قال الإمام أحمد رحمه الله حدثنا يعقوب قال حدثنا أبي عن ابن إسحاق قال حدثني هشام بن عروة عن أبي عن عائشة قالت ابتاع رسول الله صلى الله عليه وسلم من رجل من الأعراب جزورا أو جزائر رسول الله صلى الله عليه وسلم أعرابي لردن بر كشدن بتا يكي بر نشت تويلر تطوال در جزور جزائر تويلر تويلر بر وسق تمر إيوازي تطوال در تمر زخيرة إدو تمر زخيرة ديگن عجوة عجوة خرمز بار عالي فراجع به رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بيتي رسول الله تويان والو إلى قيت لر تمر استاد لر تمر تطوال مد لر keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallam chiqdilarda haligi arobiyga aytdilarki ya abdulloh sendan biz mana tuyani yoki tuyalarni sotib olgandik bir vasaq ta'mir evaziga izladik topolmadik dedi ya'ni endi kutib turasan deganlarda qarz bo'lib qoldim sendan kutib turasan deganlar shunda haligi arobiy va g'odira deb baqirdi va xoyillik deganda arobiyda endi rasululloh aslida xoyillik qilar azob olmayapti bermayapti qala fanahamahun nas odamlar haligiga qarab qichqirdi og'zini yig'ishtir deganda rasulullohga xiyonat qilyapti nima degan nahama deganga qarab qichqirdi qala istiki qotalakalloh ayaqdir rasululloh sallallohu alayhi vasallam olloh seni halok qilsin rasululloh xiyonat qilamidi degan kutib tur deganda qala faqorasam aytganlarki qo'yinglar mayli sohibul haqni gapirishga haqqi bor deganlar haqqi bor deganlarda endi bo'lganda mayli egasi keyin yana rasululloh unga qaytgan aytganlarki ey abdulloh biz sendan sotib oldik shu tuyalaringni biz o'ylagandikki bizda shu nimadir bor nomlagan narsamiz xurmo bor deb o'ylagandik istadik topolmadik shunda haligi arobiy va g'odira deb baqirgan va qoyillik deb yana odamlar unga qarab qichqirdi aytishdiki olloh seni halok qilsin rasululloh xiyonat qilami deyishdi rasululloh qo'yinglar mayli sohibul haqni gapga haqqi bor dedilar rasululloh unga necha marta qaytardilar 2-3 marta hammasida haligi shunday dedi rasululloh ko'rdilarki bu odam tushunmayapti to'xtab tur beraman desa va g'odira deb baqiryapti shundan keyin nima qildi ashoblardan bir kishiga aytdilarki bor Huyla binti Hakim ibn Umayyanikiga borgin unga aytgin rasululloh senga aytyaptilar senda bir vasaq tamri zaxira bo'lsa bizga qarzga berib turar ekansan senga keyin inshaalloh ado qilar ekanmiz dedi qarzga olib qarz to'layaptilarda ya'ni keyin uni oldiga bir kishi chiqdi qaytib keldi haligi odam aytdiki u ayol aytyaptiki xo'p dedi yo rasululloh menda bor yo rasululloh deyapti shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam uni qabz qiladigan odam jo'natdilar shunda rasululloh sallam bir kishiga aytdilarki bor mana u bilan unga to'lab berib yubor dedilar qola fadahaba bihi bordida haligi fafahulladila haqqini to'liq qilib berib yubordi holat famarral arobiy bi rasulillahi sallallohu alayhi vasallam keyin haligi arobiy rasululloh oldidan o'tib qoldi hurmasini olib qaytyaptida rasululloh ashoblarini oldida o'tirgandilar shunda jazakalloh xayron deb ketdi shunda faqat avfayta va atyapta dedi to'ladingiz yaxshi qilib berdingiz dedi osha onamiz aytdilarki rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda aytdilarki ulaika xiyaru ibadillah indalloh olloh huzurida olloh bandalarining eng yaxshisi qiyomatda ana shular to'liq qilib berib yaxshi qilib beruvchilar dedilar yani bu bilan shunga targ'ib qilganlarda to'liq qilib yaxshi qilib haqni ado qilish kerak degan hada hadisun hasan 1626 حديث قال الإمام أحمد رحمه الله حدثنا أبو النضر عن ابن أبي ذئب عن القاسم ابن عباس عن عبد الله بن نيار الأسلمي عن عروة عن عائشة أنها قالت أوتي النبي صلى الله عليه وسلم بزبيات خوارزين زبيات يعني حميون ديان جراب قب بدا خوارز ديان منشق در جوهر لربورده چدا تقن شغل لرمولر shu bitta hamyonda shunaqangi haligi ziynatlar olib kelindi keyin uni hurgayu cho'riga ayollarga taqsimlab berdilar hammasiga huri bormi cho'risi bormi ayollar vaqolat aytdilarki oysha onamiz aytyaptilarda kana abi yaqsimu lil hurri val abdi otam ham hurga ham qulga ham taqsimlardi deyapti ya'ni rasululloh ham taqsimlagani uchun abu bakr shunaqa qilgan ekanda ya'ni hada hadisun sahih 1627 حديث قال الإمام ابن حبان كما في الإحسان أخبرنا عمران موسى بن مجاشع حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا يحيى بن زكريا عن إبراهيم بن سويد النخعي حدثنا عبد الملك بن أبي سليمان عن عطاء قال دخلت أنا وعبيد بن عمير على عائشة فقالت لعبيد بن عمير قد آن لك أن تزورنا وشان عمز عبيد بن عمير قالت لك bizga ziyorat qilishliging vaqti yetdi dedilar
فقال ایتکی او اقول یا امه کما قال الاول من ای اونم اولگیلر ایتکندگی ایتمن دید یعنی آشانم از اونگه زیارت قلش وقتی یدت دیگنده تنه قلب ایتکیلر ده زیارت قلرکن سنه او بزنیم من هیچ کمی زن دیگنده قلب ایتکنده علیگی شونده علیگه ایتی یبتی که ای اونم دیبتی من اولگی شایرلر ایتکندگی ایتمن ده زور غیبن تزدد حبن یعنی علیگه گاه گاه ده زیارت قطور محبت این زیاده بولد اشتیاقی ناشد دید تر یعنی زیارت قلور مدید ده گاه گاه ده زیارت قطور سنگ کم کم زیارت قطور سنگ چون چون محبت این ناشده شون اقد باهانه قلده ده چون چون کم زیارت قلمد شون ده آشان همزد لکی دعونه من رتانه تکم هدی بو رتانه را این خویله بزگه دیگر لر یعنی اقا اینگه شایلی خمیله دیگر لر در رتانه دیگر خال ابن مایر شون ایت که اخبرینا بی اعجبی شیئی رأیتیه من رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله تن کرگن بر اجایب نسی اینگز ایت برینگ آشان هم سکوت قلدر که این ایت لر که کیچه لردن بر کیچه ده رسول الله ایت لر ای آیشه من خویگن ربم گه باید خلش کیچه دید لر شون من ایتیم که الله که قسم من سیگه یقم بولشتی یخش کرم من و سیز یخش کرگن نسی نم یخش کرم من لیکن ببگن دیم انا رسول الله یخش کرگن دستون قلیب دوکش بر بر اوزلرنه نفس دن قالت فقام فتطهر ترب طهارت قلدر کیگن ترب نماز قلدر قالت فلم یزل یبکی یغلدلر حتی که ساقاللر هل بود یعنی یغلدلر یغلوردلر حتی که ساقاللر هل بود یعنی یغلدلر یغلوردلر حتی یر نم بود شده بلال کلیب رسول الله که نماز گز آیند باوند بوله دیگن ده رسول الله یغلید کنی کرگن نکن اتکیه رسول الله نمی یغلید الله سیزی گناه لرنگیزیم اتکن اون کلیسی مغفرت خویگن دید رسول الله ایتلر که افلا اکون عبدن شکورا شکر خلیدیگن بنده بولمه ایم دیگرلر خدا نزل یعنی گناه موسی که نیغلیم آدم دیگه نه دیگه شکر خوبه نیغلید من به اینکه بر کیچه آیات شد دیگرلر وایل بوزن که منو اوقف تفکر خم هست دیگر و حالی که آیات این فی خلق السماوات و الارض آیات الایه کلها هو بقره دکسی یعنی این فی خلق السماوات و الارض و اختلاف الليل و النهار و الفلک التي تجري في البحر بما ينفع الناس و ما انزل الله من السماء من ماء وش آیات ده یعنی هذا حديث حسن. برمين قلتي يجينا ساكزين حديث. قال الإمام أحمد رحمه الله حدثنا أبو النضر حدثنا إسحاق بن سعيد عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها قال رسول الله نام ذلك الليلة لولا أن تبتر قريش لأخبرتها بما لها عند الله عز وجل. قريش كبر لهم كشتكنا قوق مجانا ديده ولرجع الله زود بجان ناس لهم خبر قيم بلادهم ديان. یعنی قریش اگر حقیقت بوده، الله حضور دو لگه باشکه چه مرتبه لر بارده. چونی چون کبر لام کیش دیگه دان خورم میگم ده اتکم ولاد بله. دمی عیت مانده کبر لام کیت مانده. اوشون دوام کبر لام یاد بده من. عیت سر که الله عالم نم بله دیم. چونی چون کبر لام کیش دیگه. چونی نماز بر انسان دی. یعنی اگر شنا خو خوف بوده، مختلم میده. خوف بوده کبر لام کیش دیگه دان مختلم میده. هد حدیث صحیح. بمیگ عالیه یکی ما تقصیرش حدیث. قائم امام عدرا مولله حدس نبود سمت ابن الباب الواریسی حدس نم محمد المهزام عن عبد الرحمن القاسم حدثنا القاسم عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها إنه من أعطي حظه من الرفق فقد أعطي حظه من خير الدنيا والآخرة كم يكي يمشغلك نصيبه سبير الجنبوسة دنيا وآخرة يحصلك بير الدنيا وصلة الرحم وحسن خلق وشعليك قوشنشليك قرش ديار لارنا آباد قلاده أمور لارده زيادة قلاده هذا حديث صحيح برمين قلت يزود تنش حديث قال إمام عبد الرحمن الله حدثنا وكيع عن محمد يعني ابن شريك عن ابن أبي مليكة عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول الله شنو همزة قلت لا توعي فيوعي الله عليك لا توعي ديجان لقى بالمشكر ويتم وتجود كان درسة لا تحصي فيحصي الله عليك ديجان لا صب تبقى البيرور ما الله همسين يصب تبقى البير ديجان بقولات فقط بيعاد ديجان لقى حد بدش كسلور ما هذا خطر ديجان ده ومثلا الله هم ایشی که صاحب قیاد دیگه نه، یعنی الله هم سینگه بیم می قیاد دیگه، الله هم سینده منص قیاد دیگه. فقال امام احمد رحمه الله به همش حدیث کن، اعطی دیگه لر من، ولی تو عیف یوعا علیکی دیگه، بیر، هد بدش که سالور ما، سینگه بدش که صاحب قیل ندیگه. برمین عالی زود تبرنش حدیث، خال ابوی علی حدسنا الحسن بن حماد سجاده حدسنا حفص بن غياس عن هشام بن عروة عن أبي عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قسم سورة البقرة في ركعتين بقرة سورة إيك ركعت كي بول بغضلار هذا حديث صحيح
1632 حديث قال حافظ ابن حجر في المطالب العالية بتحقيق الأحاديث ناصر بن محمد بن عبد العزيز حفظه الله قال ابن أبي عمر حدثنا يحيى بن سليم عن هشام بن عروة قال سمعت أبي يقول سمعت عائشة أم المؤمنين أم المؤمنين رضي الله عنها كلامي بعد العشاء ورواية يبت عائشة أم المؤمنين خطان نكين قبل شب وترجعن لكم ليش تقال عرب لون عتمة درديو خطان دوش خطان نكين قبل شب وترجعن ليش تقال Qala urva aytibdiki biz Oyshani va bizni hujramizni o'rtasida kana fi hujratiha fi va kana kunna fi hujratin biz hujrada o'tirgandik baynaha va baynaha sa'fun baynaha va baynana bo'lish kerak Alloh taolam hujra bilan Oysha onamiz o'rtasida sa'f xurmo daraxti bor edi yani hujrada o'tirmadi degani bo'lamiz shunday hujrada o'tirmagan degan qolat unda. Alloh taolam shu baynana va baynaha bo'lish kerak. Nima bo'lganda ham mayli, qisqasi o'sha Oysha onamiz bilan hujrada bilan boshqa joyda bo'lamiz, o'rtada bir daraxt bor. Xo'p, mana shohasi turgan deb. Faqolat Oysha onamiz aytdiki, "Ya Urayya" dedi. Urvan tasghirida u, "Urvasha" dedi. Nima gaplashib o'tirishibdi dedi. Jiyanida endi Urvasha, shuning uchun gapiryapti. Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'rganman. Xutondan keyin uxlaganlar dedi. Naiman qabla hadis sariyat. Bu namazdan oldin uxlaganliklarini ko'rmaganman va bu namozdan keyin gaplashib o'tirganliklarini ham ko'rmaganman. Ya'ni xutbadan avval ham uxlamasdilar, xutbadan keyin gaplashib o'tirmasdilar. Xutbani o'qidilarmi, birdan uxlardilar ya'ni. Imma naiman fayaslam, uxlab salomat qolardilar yoki namoz o'qib g'animat qilardilar. Uxlab salomat qolardi degani uxlaydi, ya'ni hammasi salomat qolardi, yotadi va kishi bilan bo'ldiki yoki qiyomatligi turadi. Yoki namoz o'qiydi, g'animat qiladi. Hada hadisun sahasan va Abu ikkinchi qurondan yotib qaytarilganligiga ruxsat berilgan. Agar inson manfaatli narsada uyg'oq bo'lsa, Abu Hurayraning hadisidagi Abu Hurayra kechasi bilan hadis aytib chiqqan. Kechasi bilan hadis aytib chiqqan. Shuncha Rasululloh unga vitrni uxlashingdan oldin o'qir deganlar. Chunki sen ya'ni kechasi bilan hadis aytib kunduz kechki qurondanlarga tura olmaysan deganlarda ya'ni. 1633 hadis. Qol imam Ahmadulloh haddasna Ibrohim Ishaq al-Talaqani qala haddasna Mubarak وعلي بن إسحاق قال أخبرنا عبد الله عن أنبسة بن سعيد عن حبيب بن أبي عمرة عن مجاهد قال ابن عباس أتدري ما سعة جهنم ابن عباس قال جهنم نين كينليكي خانشة بلسام جهنم يعني كتاليكي قلت لا ددم قال أجل والله ما تدري بالمنسان ددم أن بين شحمة أذن أحدهم وبين عاتقه مسيرة 70 خريفا وجهنم يلارد برنه qulog'ining yumshog'i bilan yelkasigacha bo'lgan masofa 70 yillik yo'l dedi. Shu darajada kattartiriladi. Endi bitta kofirni jasadi shunday bo'lgandan keyin jahannamning kengligini tasavvur qilaverdi deyapti-da millionlagan kofirlar. Qulog'ining yumshog'i bilan yelkasigacha 70 yillik yo'l. Tajri fiha audiyatul qayh wad-dam. Unda jahannamda ya'ni yiring qondan bo'lgan vodiylar oqadi. Shunda men aytdimki, anhorlarmi deganda yo'q, vodiylar dedi. Anhor daryocha deganda vodiy endi haligi katta daryoda. Summa qala atadruna masi'atu jahannam. Bilasizmi jahannam kattaligi qanday? Qultura qala ajab vallohi matal dedi. Haddasatni Aishatu annaha sa'alat Rasululloh sollallohu alayhi vasallam an qawlihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah. Ya'ni qiyomatda butun yer Allohning qabzida bo'ladi va samovatlar qo'lida o'ralgan bo'ladi. Shunda oshonamiz aytganlar Odamlar o'sha kunda qayerda bo'ladi ya Rasululloh deganda jahannam ustidagi ko'prikda bo'ladi deganlar. Bu bilan nima demoqchi, qanday jahannamning kattaligini tushuntiryapti. Jahannam ustidagi ko'prikda butun insoniyat chiqqan. O'shaning ustiga deyapti-da. Hada hadisun sahih. Va qala Imom Tirmiziy rahimahulloh haddasana Suvayd ibn Nasr anxbarana Abdulloh muborak an Anbasat ibn Sa'id an Habib ibn Abi Amr an Mujahid qala Ibn Abbas atadri ma sa'atu jahannam o'sha hadis ekan bu. قلت لا قال أجل والله ما تدري حدثتني عائشة أنها سألت الرسول صلى الله عليه وسلم عن قوله والأرض جميعا قبضت يوم القيامة والسماوات مطوية بيمينه قال قلت فأين الناس يومئذ يا رسول الله قال على جسر جهنم ما في الحديث قصة هذا حديث حسن صحيح برمي والتسوء تصور انش حديث قال الإمام النسائي رحمه الله في التفسير أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا يحيى بن آدم قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن حسين عن عبيد الله عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي فأتاه شيطان رسول الله نماز قد كلا شيطان كله رسول الله أنه قالب يقتب بغضله شيطان
Şunda asosiyem aytdilar ki, hatta ki, tilining sovuğunu qo'limda sezdim deganlar. Tili chiqadi-yu bu qanday odam. Demak bu deganlik shaytondan ham bor deganda shunaqa narsalar, insonga o'xshamasa ham bor degan. Agarda birodarim Sulaymonning duosi bo'lmaganda tonggacha bog'langan turardi, odamlarni ko'rardi deganlar. Sulaymonning duosi bordi-yu aniga. Va habli mulka la yanbaghi ahadin min ba'di degan. U kishini shu bog' kishiga noloyiq bo'lgan mulki shu jinlargacha hokim bo'lganida ya'ni. O'shanda sherik bo'lib qolmaydi dedilar Rasululloh demak ya'ni. هذا حديث صحيح. برمي ألتيزة وتبيشنش حديث. قال إمام عبد الرحمن الله حدثنا علي بن عائشة أياش قال حدثنا محمد بن طارف أبو غسان قال حدثنا أبو حازم عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة قالت أمرني نبي الله صلى الله عليه وسلم أن أتصدق بذهب كانت عندنا في مرضه. رسول الله صلى الله عليه وسلم برتلانة سنقرشت منك بيردلار كسر لكلار ده بزيقنا ترغان وقودك شكلي بخديثت وقمادك خيرت وقودك وقودك نيدي بخديثت Qolat fa afaqa Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlariga keldi. Qisqasi Rasululloh vafot etganlarida ularda bir tilla bordi ozgina, 6 dinor deyilgan. 6 dinor ularda tilla bor. O'zlariga keldilarda ma fa'alti, nima qilding ariga dinor deganlar. Tarqatib buyurganlarda sadaqa bor 6 dinor deganlar. O'layotganimda turmasin uyimda. Shunda o'shanamiz aytdilarki, qallaqoda shag'ola ni ma ro'aytu minka. Sizdan ko'rib turgan holatim meni mashg'ul qilib qo'ydi ya Rasululloh dedi. Ya'ni ariga siz bilan ovora bo'lib tarqatmabman deganda Rasululloh halummi olib keldi deganlar. Shunda faja'at biha ilayhi rasulullohga olib kelganda 7 ta yoki 9 ta dinor edi. Shunda faqola aytdilarki hina ja'at biha olib kelgandan keyin ma'zonni Muhammadin an law laqiya Alloh azza va jalla va hadihi indahu. Muhammadning sollallohu alayhi vasallam gumoni Allohga qanday bo'ladiki, agar Allohga yo'liqsa unikida shu turgan holatda dedilar. 6 dinor bilan Allohga yo'liqsa nima deyman deganlarda. وما تبقي هذه الدنار من هذه من محمد لو لقي الله عز وجل هذه عنده محمد عليه السلام nima qoldiradi bu dinorlar agar Alloh yo'liqganda uniga turgan bo'lsa dedilar. Nima degani bu? Rasululloh hadisida deganlar la yamutan ahadukum illa wa huwa yuhsinu zanna bi robbi. Kim o'lsa robbisiga husnuzon qilib o'lsin deganlar. To'g'rimi? Men inshaalloh Alloh huzurida yaxshi martabaga egaman. Lekin mana bu bildiradiki husnuzon qilishlikdan oldin husno amal bo'lish kerak. Abu Musa g'urur deyladi. G'urur deyiladi, shaytonning aldovi. Shuning uchun hozir rasululloh aytayaptilarki, qanday Allohga yaxshi gumon qila olaman, Alloh meni kechira oladi deb o'yimda oldingdan tursa deyaptilar. Qanday gumon qila oladi? Alloh meni kechiradi. Shuning uchun mana bu husnuzon Hasan basri aytganlarda, al-mu'min yuhsinu zanna bi robbihi va yuhsinu al-amala li robbihi degan. Mu'min odam robbisiga husnuzon qiladi, chunki robbisiga husn amal qilib qo'ygan. Husn amal qilmasdan turib husnuzon qila olmaydi ham, qilgan taqdirda g'urur bo'ladi. Bu ham o'sha hadislar hammasi. Ya Aisha ma fa'alati zahab. Tilaga nima bo'ldi deganlar, keyin hali 5 yoki 6 yoki 8 ta dinorda yoki 9 ta dinor olib keldim degan Rasululloh uni aylantirib ko'rib qo'llar bilan mazon Muhammadin billahi azza jalla la waqi hadihi indahu anfiqiha deganlar. Olib chiqib nafaqa qilib deganlar. Bu ham o'sha hadisga keyingi. 1632 حديث قال النسائي رحمه الله أخبرنا عمرو بن عثمان قال حدثنا بقية وأبو حيوة عن ابن أبي حمزة قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ في صلاة المغرب بسورة الأعراف رسول الله صلى الله عليه وسلم شام نماز ده أعراف سورة سنة وقد لار ده إكراكة كبول وقد لار أما داري من شام نحن وزن وقشلك جائز ديكي ياخده أعراف كتة سورة إكراكة كبول وقيت لاشو هذا حديث صحيح. 1633 حديث قال الحاكم رحمه الله حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب حدثنا عباس بن محمد الدوري حدثنا يحيى بن معين حدثنا عقبة بن مجدد عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما زالت قريش كاعة حتى توفي أبو طالب. كاعة كانت جبانة قرقاق يعني أبو طالب وفات إتكنش قريش قرقاق يعني رسول الله عز وجل بيرشام ما ديو Abu Talib vafot etgancha. Abu Talib vafot etgandan keyin boshlandi-da aziyatlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Hada hadisun sahih. Ala shart ash-shayxayn. Musnadu Qutayla radhiyallohu anha. Ayol kishining ismi bu Qutayla. Yana ayol kishining ismi. Birming 638 hadis. قال الإمام النسائي رحمه الله أخبرنا يوسف بن عيسى قال حدثنا الفضل بن موسى قال حدثنا مسعر عن معبد بن خالد عن عبد الله بن يسار عن قتيلة امرأة من جهينة أن يهوديا أتى النبي صلى الله عليه وسلم بر يهودي رسول الله صلى الله عليه وسلم
innakum tunaddidun va innakum tushrikun taquluna ma sha Alloh va shi'ta va taquluna val ka'bati. Sizlar ham Allohga nit keltirasizlar. Nit. Niddun deyiladi-yu ya'ni. Oynas men ta'khir min dunillahi andada degan. Sizlar ham bitta yahudlar emas deganda shirk keltiradigan. Sizlar ham shirk keltirasizlar. Allohga bir narsalar teng qilasizlar, bir Allohga shirk keltirasizlar. Ma sha Alloh va shi'ta deysizlar masalan. Musulmonlar shunaqa gap bor-ku, ba'zi aytib yurardi. Allohning mashiyati bilan nimaning mashiyatini Rasululloh mashiyatini teng qilib qo'yishardi. Demak, qarayman, bu yahudlar yaxshigina tushungan mana shirk nimaligini. Yaxshigina tushunyapti shirk nimaligini. Va aytishardiki, ular val Ka'ba deysizlar masalan. Ka'baga qasam ichasizlar ular deydi. Sizlar Ka'baga qasam ichasizlar. Hozir nimaga endi qasam ichasizlar Ka'baga degan. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam buyurdilar, agar birlaring qasam ichmoqchi bo'lsa, endi Robbil Ka'ba deb qasam ichsin. Ka'baga qasam ichmasin. Va mashaalloh desinda tinma shi etadisin. O haqiqatan Allohga nit qilib qo'yish bo'ladi u chunki. Hada hadisun sahih. Musnadu Kabisha radhiyallohu anha. 1609 hadis. Qala Tirmiziy rahimahulloh. Endi yuqorida asli sahobalar uni yaxshi bilishardi. U Shirkul Akbar suratida ular ichgandek katta Allohga teng qilib Rasulullohni mashaalloh va shi etadim aytganligini yoki Kaval Ka'ba deganda Allohdek buyuk deyotganligi yo'q edi. Lekin nima bo'lganda ham Rasululloh munozarani aytganda-yu, munozarada o'sha narga munozirga narga ikkinchi tomonga, ya'ni shunaqangi mayda-chuyda dalillar bilan istidlol keltirib o'tirilmaydi. Undan buni iroda qilmayapti, buni undan iroda qilmayapti degan gaplar keltirib o'tirilmaydi. Muhkam dalilga o'tiriladi. Shuncha Rasululloh sahobalar mutlaqo qaytardilar, ya'ni. Qala Tirmiziy rahimahulloh haddasana ibn Abi Umar haddasana Sufyan an Yazid ibn Jabir an Abdurrahman ibn Abi Amrata an jaddatihi Kabshata qalat دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم فشرب من في قربة معلقة قائمة رسول الله bizga kirib osib qo'yilgan mishning og'zidan tik turib suv ichdilar. Ana dalil tik turib suv ichish harom emasligiga. Hali qusib tashadiganlar bir oyatda. Qusib tashadiganliklari shunchaki u o'sha unga tahdid uchun-da, ogohlantirish uchun, o'sha o'rganishligi uchun. Lekin aslida bir harom emas bu. Shunda men idishning og'ziga turib idishning og'zini qirqib oldim deyapti. Bu kapsha degan ayol aytayapti. Tabarruk qilib olib qo'yganda mishni og'zini Rasululloh ichdilar deb. Keyin boshqa odam kelib yana ichib, haliga idishni og'zini Rasululloh ichgan joyini yo'q qilmasin deganda, Rasululloh o'zini ichganligi uchun o'sha ichgan zahoti idishni og'zini qirib olib qo'ydim deb. Musnad Lubaba bint al-Haris radhiyallohu anha. 1640 hadis. Qala Abu Dawud rahimahullohu haddathana Musaddad ibn Musarhad va Rabi' ibn Nafi' an Abu Tawbah al-Ma'na qala haddathana Abu al-Ahwas an Simak an Qabus an Lubaba bint al-Haris qalat كان الحسين ابن علي رضي الله عنه في حجر رسول الله صلى الله عليه وسلم حسين رسول الله qo'ynida o'tirgandi. Rasululloh ustiga bavul qilib qo'ydi. Shunda haliga ayol aytdiki: "Ya Rasululloh, boshqa bir kiyim kiying, menga izoringizni bering, yuvib beray" dedi. Shunda Rasululloh aytdilarki, qizning bavuldangina yuviladi. O'g'il bolani bavuliga suv sepib qo'yilaveradilar ustidan. Ya'ni bu odam ikki taom yemasa-da, faqatgina sut ichsa ya'ni. Hada hadisun hasan. مسند ليلى امراه بشير بن الخصاصيه رضي الله عنها لكن عنهما اكلاسي امير خاطر يعني يريان بشير بن الخصاصيه صحابي ده مش مسند نوتيو 1641 حديث قال الامام احمد رحمه الله حدثنا ابو الوليد عفان قال حدثنا ابو الوليد بن اياد بن لقيط سمعت اياد بن لقيط يقول سمعت ليلى امراه بشير تقول ان بشيرا سال النبي صلى الله عليه وسلم بشير رسول الله تن سوردي جمعه كن روزه تسام بولادي ما و biror kishiga gapirmasam, shunaqa deb ro'za tutsam, hech kimga gapirmayman, taomam yemayman, sharobim ichmayman deb hali ro'za tutdi. Shunda Rasululloh ham aytdilarki, juma kunigina ro'zasini tutma, illo bir necha kunlar bo'lsa, u juma uni biri bo'lsa tut. Ya'ni bir necha kunlarga qo'shibdi ya'ni. Yoki bir oyda ichida tutsang tut. Ammo hech kimga gapirmayman deganliging Allohga qasamki, sen bir ma'rufni gapirib, mungardan qaytarishliging senga sukutingdan yaxshiligi. Unaqa ingizkutda foyda yo'q deganlarda. Hada hadisim sahih. Muzdadu Maymuna bint al-Haris, zavji Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Maymuna onamiz. 1642 hadis. Qala Imam Abu Ya'la rahimahulloh, bi ta'khid va ta'liq ishad al-haq al-athari, haddathana Abu Khaysama, haddathana Affan, haddathana Abdul Wahid ibn Ziyad, haddathana Abdullah ibn Abdullah ibn al-Asami an Yazid ibn al-Asami qala saqulat Maymunatu zawji Nabiy sallallohu alayhi vasallam bi Makkah. Maymun onamiz Makkadaliklarda og'irlashib qoldilar. Ya'ni hali Rasululloh vafotdan keyin endi bu umrlarining oxirida bo'layotgan voqea. Oldilarida aka-ukalardan hech kim yo'q edi. Shunda aytdilarki, "Meni Makkadan olib chiqinglar, men Makkada o'lmayman" dedi. Chunki bu kishi muhojira yo'q. Chunki Rasululloh menga xabar qilganlar, men Makkada o'lmasligimni dedi. Keyin u kishini ko'tarishdida
Sarif degan joyga olib kelishdi. Bu daraxtning oldiga o'sha daraxtning tagida Rasululloh kishiga uylanib oldilariga kirgandilar. Haligi Makkada ihromda u kishiga nikohlandilarmi? Ihromda emasmida ixtilof bor edi-yu, nima bo'lgan deb Makkada bo'lgan degan. Makka atrofida. Fay'a degan joyda edi. Qolat famatat o'sha joyda o'ldi. فلما وضعناها في لحدها اكشن لحدها قويغانمزدن كيين من ردايمنين алдымда اكشنين башыны тайга қойып қойдым деп. Яс қилибди алиги лаҳатга. Дуалги роби айтып. Шунда ибн Аббос олып атып орды. Шунақа нәрсе жоқ дегенде, яс керек емес, майитке деген. Хада хадисин сахи. Музаду маймуна маулату наби сасалам. Мен бу Расулллаһтын маулалары маймуна. Башка. Бизде қабрды ичинде тупоқдан чыгарат. Ятып чыгып 1643 حديث قال الإمام عبد الله بن ماجر رحمه الله حدثنا إسماعيل بن عبد الله الرقي حدثنا عيسى بن يونس حدثنا ثور بن يزيد عن زياد بن أبي سودة عن أخي عثمان بن أبي سودة عن ميمونة مولاة النبي صلى الله عليه وسلم قالت قلت يا رسول الله أفتنا في بيت المقدس بيت المقدس حقنا بزكي فاطمة بيرين بيت المقدس خنق جيد قالت لك أرض المحشر والمنشر شام يرلا وما شنقها محشر ومنشر يرى عدم وجهي تودا بلا وجهي نشقال إتوه فصلوا فيه وشيك بار نماز وقيلة الله u yerda o'qilingan namoz ming namozga teng keladi boshqa joydagi namozlarga. Ya'ni albatta bu Masjidul Harom bilan Masjid Navoiydan boshqada ya'ni. Qultu ayting menga dedilar. Agar men o'sha yerga olib borilishga qodir bo'lmasam, men ayol kishi o'zi bora olmaydi-ku safarda. Shunda Rasululloh aytdilarki, unga hech bo'lmaganda yoq hadya qilgin, o'shanda yoqilsin chiroqqa. Haligi chirog'iga yoq hadya qilgin deyaptilar-da. Kim shunday qilsa ham unga o'shanga kelganligi ajr bor dedilar. Mana bu ham shunday hozirgi kunda qayerda bo'lsa ham moliz bilan yordam bersangiz o'sha yerga borganligi ajrini olasiz. Moliz bilan yordam bersangiz o'sha yerga borganligi ajrini olasiz. Hada hadisun sahih. Yo, o'sha yerga borayotgan odamlarga yog' berib yubor, o'sha yerda borib majbut maqsadki chiroqni yoqsin deganda, ya'ni odam namoz o'qiganda ajrini oladi-da, ya'ni. Muzad Ummu Salama Hind binti Abi Umayya radhiyallohu anha. 1644 حديث قال الإمام النسائي رحمه الله أخبرنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى عن جعفر بن محمد عن أبيه عن علي بن الحسين عن زيد بن عن زيد بنت أم سلمة عن أم سلمة زينب بنت أم سلمة ربيبة النبي صلى الله عليه وسلم رسول الله ربيبة لها أم سلمة نعم قزيان يعني. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أكل كتفا رسول الله بكتف يدلر يلكسنا يعني خوينا ما حيواننا ما keyin Bilol kelib chaqirdi azonga namozga Rasululloh namozga chiqib ketdilar hech suvga teginmasdan yuvib ham o'tirmadilar ya'ni هذا حديث صحيح. برمي الله تذكر بشيش حديث. قال الإمام أبو عبد الله بن ماجر رحمه الله حدثنا أبو بكر النبي شبيه حدثنا يحيى بن آدم حدثنا حافظ بن غياس عن هشام بن عروة عن أبيه عن زينب بن أم سلمة عن أم سلمة قالت أمرنا رسول الله بالصدقة. رسول الله صلى الله عليه وسلم صدقة بيرد. شنو زينب أتكي عبد الله تخاطن. عبد الله مسعود تخاطن زينب. زينب ربيبة النبي مسالك. عبد الله مسعود تخاطن زينب أتكي menga sadaqa o'tadimi yo rasululloh erimga sadaqa qilsam faqir erim dedi abdulloh masud faqir bo'lganda demak zaynabni o'zini alohida hisobi bo'lganda uni o'zini alohida moli bo'lganda o'zini biznesi bo'lgan kishi shuning uchun aytyapti o'zim erimga sadaqa qilsam bo'ladimi dedi va akamni o'g'illariga yetimlarga sadaqa qilsam bo'ladimi deganda men ularga shunaqa shunaqa nafaq qilaman dedi har doim ham o'zi nafaq qilaman dedi قال رسول الله نعم بولاد دلار قال وكان صناعة اليدين وكشو قولده إشبار أيوال دي يبت صناعة اليدين دي يعني قولده صناعة بار أيوال دي يعني قولده إشكال دي أيوال دي إشقلب مهنة تقلب بلتا بارده ألبت أيوال دي جايز بغن إشلاد خيان دي عنش لك قلب بلتا بب إيري يقلا دم جياني يقلا دم أكيو كسي سلا قلا دم وطورا دي endi bunda agar bilinsada o'sha qolganlik qolmaganligi endi chunki rasululloh odatda nima bo'lganda misoy qilish odatlari bo'lganda namozdan oldin o'shani endi dalil qilib kimdir bunga raddiya bildirishi mumkinda misoy qilgan deb ehtimol 1646 حديث قال الإمام أحمد رحمه الله حدثنا حجاج حدثنا ليث بن سعد المصري قال حدثني يزيد بن أبي حبيب عن أبي عمران أسلم أنه قال حججت مع موالي فدخلت على أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم مولالارم bilan kelib Umm Salamani oldiga kirdim deydi faqulta aytdimki hajdan oldin umra qilsam bo'ladimi dedim bu nima deyiladi qiron yoki tamattu deyiladida shunda musulmon onamiz xohlasang umra qil hajdan oldin dedilar xohlasang hajdan keyin ham qilaver dedi oysha onamiz qilganlar chunki hajdan keyin qultu odamlar aytyaptiki man kana saruratan fala yasluhu an ya'tamira qabla an yahujja sarura deganligi haj qilmagan odam haligi hech haj qilmagan odam hajdan oldin umra qilishi mumkin emas deyishyapti degan faqultu
innahum yaqulun man kana sarratan fala yaslahu an ya'tamira qabla an yahujja. Hajdan oldi umra qilmaydi degan. Shunda nima dedilar? Qala fasaltu ummahatil mu'minin faqulna misla ma qalat. Ma'dumindan so'raganda ular ham shunday dedi. Joiz edi ya'ni. Faraja'tu ilayha fa akhbartuha bi qawlihinna. Ularga qaytib ular so'zini xabar qildim. Qala fa qalat na'am wa ashfik dedilar. Men senga shifo beraman. Ya'ni senga ham kifoya qilamadi. Aslida ummahatul mu'minlar hammasi uzun so'zda aytayotgandi-da. Endi oxiri Oysha onamiz oldiga kelgandan keyin nima dedilar? U kishi aytayaptilarki, Samiatu Rasululloh yaqul, "Ahillu ya ali Muhammad bi umratin fi hajjin" deganlar. Hajda umraga ihrom bog'laveringlar. Ya'ni uni Rasulullohga marfu qilib qo'ydi endi. Rasulullohga marfu qilib qo'ydi. Hajda umraga ihrom bog'laveringlar. Hada hadisun sahih. Bu ham o'sha hadis ekan. Ya ali Muhammad man hajja minkum falyuhilla fi hajjihi aw fi hajjatihi. Kim haj qilsa, hajda ihrom bog'laversin. Ya'ni umraga bo'lsa ham. Ihrom bog'laversin. Bu ham o'sha hadis shakllik. Va ham o'sha hadis ekan. Ya ali Muhammad man hajja minkum falyuhilla bi umratin fi hajjihi. Umra bilan hajga ihrom bog'laversin. Hajda umraga bitta qilib ihrom bog'laversin dedilar. 1647-chi hadis. قال الإمام أحمد رحمه الله حدثنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن شقيق عن أم سلمة قالت دخل عليها عبد الرحمن بن عوف عبد الرحمن بن عوف أم سلمة أنا مزولي كده قال فقال يا أمه أي أنا مزدي من قرقتم مالم كبلي من هاي قريش كده عبد الرحمن بن عوف مال كبدي يو من قريش تين مال كبدي من ديده شو ده أم سلمة قالت لك أي بلام نفخ قلور جندت لك Chunki men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan aytganlarini eshitganman. Ashoblarimdan shunday kishilar borki, mendan ajralgandan keyin qaytib meni ko'rmaydi. Ya'ni murtad bo'ladi degan. Rasululloh vafotidan keyin qaytib ko'rmaydi Rasululloh. Shunda Fahoraja Abdurrahmon olib chiqib ketdi shuna qilib. Ya'ni bu bilan musulmonlar nima demoqchi bo'ldilar? Moling ko'p bo'lsa, qo'rqin haqiqatdan. Shuning uchun eng yaxshi yo'li nafaqa qilib qolgin dedilar-da, bo'lmasam Rasululloh qaytib ko'rmasligi ham mumkin degandek tahdid qildilar-da. Shunda Abdurrahmon olib chiqib ketdi, Umarga yo'liqdi. Umarga xabar qilganda Umar keldi-da, Umar ham kirib sahobalarning mana iymoniga qanday harisligi, nifoqdan qanday qo'rqqanligida Umar ham kirib so'rayaptiki, "Billahi, Alloh nomi bilan so'rayman. Men o'shalardanmanmi?" deyapti. Rasululloh qaytib ko'rmaydigan. Shunda musulmon namoz aytdiki, "La" dedi. "Yo'q, sen ulardan emassan. Walan ubli ahadan ba'dak. Sendan keyin boshqa biror kishini xabar qilmayman" degan. Ya'ni sen o'shalardan emassan deb xabar qilmayman. Sendan boshqa biror kishi. Bu Huzayfada ham keldi yo'mi o'xshagan? Hadis. Bu musulmonimizdan ham shunaqa qissa bo'lgan demak. Alloh taolo. Qoldimi? Hozir 5 soat bor. Ha, olib ko'ra qoldim. Asadan ko'p tashakkur. Ha? Yo'q, o'qadir. Turib-turib yonamiz. Boya bosib endi ko'rib chiqdi. Shunaqa yo'q, yo'q, yo'q. Bu yerda yoqiladigan joyi bor. Bu yerda, bu yerda o'chirgan.
Ana tüm tüm tümeyin içinden aç koyayım da içinden üst koyayım da. Ana içine. Ben böyle tekini aç koyayım da. Üst koyayım mı kendim ben? Risk aslında. Riske var için. Burçak ki tıkıl gelmesin mi? Herhalde bir şey olur. Sesini bir kısa kılabilirim.